oldida o'ylab ko'rishimiz kerak. Mana shu jamiyatdagi korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha olib borilayotgan targ'ibotlar. Bu targ'ibotlar albatta jamoatchilik orasida ham, davlat organlarining orasida ham olib borilyapti. Lekin mana shu narsani amalga oshishi uchun davlat, hukumat bu narsaga tayyormi? Davlat yoki aytaylik hukumat mana shuni xohlaydimi degan savol birinchi o'rinda turishdi. Hukumat korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha jamoatchilik faolligini, oddiy fuqarolarni korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha ishtirokini, korrupsiyaga qarshi kurash davlat siyosatini amalga oshirishdi. Mana keyin xalqimizni mana ishtirokini xohlaydimi degan savolni oldin o'rtaga qo'yishimiz kerak. Mana shunga javob topib olishimiz kerak. Albatta har kim o'zicha javob beradi. Asta-sekinlik bilan bunga ham jamoatchilik javob beradi, boshqa tashkilotlar ham javob beradi. Lekin bugungi kunda meni fikrimcha, bu meni shaxsiy fikrim, hukumat bu narsaga jamoatchilikni, ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashishda jamoatchilikning ishtirokini unchalik ham yoqtirmaydi, xushlamaydi. Nimaga? Chunki amaldagi qonunlarimiz jamoatchilikni korrupsiyaga qarshi kurashda ishtirokiga keng yo'l bermaydi. Baribir aylanib borib, jamoatchilikni har qanday faol insonga, jamoatchilik har qanday tashkilotga ham, ya'ni jamoatchilik tashkilotlari ham majbur bo'ladiki, borib davlat organlariga bevosita va korrupsiyaga qarshi kurashishga vakolatli bo'lgan organlar bilan to'qnashishga yoki bo'lmasam ularga murojaat qilishga, ularni nimagadir turtishga yoki bo'lmasam ularga qandaydir ma'lumotlarni yetkazib, shularni demak haliga ijrosini ta'minlashga harakat qilishga majbur bo'ladi. Jamoatchilikni o'zida kuch yo'q. Jamoatchilik umumiy asosda shunday harakat qilishi mumkin, lekin yakuniy huquqiy baho berish degan joy borib, baribir davlatga, davlat organlariga taqaladi. Mana shu narsaga ko'proq e'tibor berish kerakda, davlat, mana shu hukumat, davlat organlari bu narsaga imkoniyat berishi. Agar haqiqatda jamiyatda, O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashish kerak bo'ladigan bo'lsa, hukumat shu narsani xohlaydigan bo'lsa, amaldagi qonunchilikka o'zgartirish kiritish kerak, qo'shimchalar kiritish kerakda, jamoatchilikning ishtirokini kengaytirish kerak. Jamoat tashkilotlari ham, fuqarolar ham, har qanday guruhlar ham, demak, korrupsiyaga qarshi kurashishda o'zini fikr, mulohazasini yoki qandaydir belgilangan harakatlarni amalga oshiraman deganda qonunlarga to'qnash keladi. Birinchi galdagi qonunlar, demak, murojaat qilish bo'yicha davlat organlariga aynan korrupsiyaga sababchi bo'lgan, korrupsiya kelib chiqadigan, korrupsiyaning ichida tirikchilik qiladigan davlat organlari, ularning mansabdorlari, ularning aytaylik davlat xizmatchilari bilan bo'ladigan muloqotlarda murojaat qilish paytida qonunchilik bo'yicha mana murojaatlar to'g'risidagi qonunda demak 15 kunlik, kerak bo'lsa 30 kunlik muddat belgilab qo'yilgan. Ana o'sha muddatda demak javob olasan degan narsaga to'g'ri. Operativ tarzda qaysidir organ bu yerda korrupsiya bor deb tez harakat qila olmaydi. Yoki bo'lmasa jamoatchilik tashkilotlarini, jamoatchilikni buni talab qilib, demak tez operativ harakat qilishiga talab qilishga vakolati yo'q. O'zida esa mana shu operativ harakatlarni yoki albatta qonunchilikda to'g'ri tezkor harakatlarni amalga oshirishga vakolati. Shuni o'zi birinchi to'siq bo'ladi. Ikkinchi tomondan aytadigan bo'lsak, davlat o'zi korrupsiyaga qarshi kurashishga, demak, o'zida shijoat topganmi? Davlat o'zi buni xohlaydimi? Korrupsiyaga qarshi kurashish bu qandaydir mablag'larga taqaladi, harakatlarga, moddiy texnik baza yaratilishi kerak. Nima deb o'ylaysiz? Davlat mana shu joyda hozir yetarli darajada korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha moddiy tomondan ta'minlash degan narsani ko'rib chiqqanmi? Bu narsa bormi? Mana 2024 yil hisobiga davlat byudjeti xarajatlari bo'yicha tasdiqlangan o'sha parametrlarda korrupsiyaga qarshi kurashishda jamoatchilikni ishtiroki uchun mablag' ajratilmadi. Bu rasmiy hujjat ham bor meni qo'limda, demak mana shu jamoat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlaydigan jamoat fondi bor, parlament komissiyasi bor. Parlament komissiyasi tomonidan demak byudjet mablag'lari taqchilligi sababli korrupsiyaga qarshi kurashishni jamoatchilik orasida targ'ib qilish uchun mablag'lar ajratilmaganligi nima?
حالا اون چیزه یه نه بر نرسه بار که من یه نه یارم اوتی بود حالا برام مرده برام بر دولت ارگنه یا که با مثلا ایتی بی که خانه خطر بر الاخده وکالتنی بودن تنوشه تشکیلش که وکالتنی بودن تشکیلات منشه جماعتچیلینه تنوشه تشکیلشت فعالگین آشوش بایچه اجتماعی لایخالرنی ایلان قمده خد بیتن هرسه که گوزم چشده بازه من روزمزم برای قدیم که بو لایخات قطنش که عریزن تاب شده انا اوشه یرده بطور ازبکستان رسپولیکسی در بطور خدود در جماعتچیلینه تنوشه تشکیلشت که مناسبتن شکل انترش خطنه جمعیتنه منشه illatga qarshi kurashda jonbozligini oshirish maqsadida atigi 400 million so'm pul ajratilgan. Bu hali loyiha. Bu hali qachon amalga oshadi, kim amalga oshadi bu narsa hali qoladi. Xuddi shu taqdir bilan demak jamoatchilikni qanday qilib korrupsiyaga qarshi kurashda faolligini oshirish mumkin. Birinchidan huquqiy to'siqlar turgan bo'lsa, ikkinchidan moliyaviy to'siq turgan bo'lsa, uchinchidan davlat organlarining o'zi bu narsaga xohish ixtiyori bo'lmasa, bu narsa bilinmasa, ko'rinmasa. Ijtimoiy tarmoqlarda ham mana qancha ijtimoiy faol insonlar, nodavlat tashkilotlar, ommaviy axborot vositalari murojaat qilib chiqishyapti, lekin mana shu narsalar borib, natijasi davlat organlariga borib, ijrosi ta'minlanadigan paytga to'g'rilganda deyarli hamada murojaatlarning ijrosi ta'minlanmayotgandek ko'zga tashlanadi. Mana shunday xulosa qilishimiz kerak. Davlat bu narsani xohlaydimi? Agar davlat xohlamaydigan bo'lsa, jamiyatning har qancha harakati, demak, davlatning siyosatiga to'g'ri kelmay qoladi. Davlatning siyosati korrupsiyaga qarshi kurashishda jamiyat faolligini, jamoatchilik faolligini oshirishmi, unga yo'l berish kerak. Hozirgidek qaysi bir to'siqlar, qanaqadir amaldorlar yoki bo'lmasa qanaqadir huquqiy hujjatlar, normativ huquqiy hujjatlarning ta'sirida jamoatchilikning faolligini to'sib qo'yadigan to'siqlarni yo'qotish kerak. Chunki jamiyatdagi manfaat hammaniki, davlatniki, jamiyatniki, xalqniki, hammamiz bitta bo'lib jamiyatni tashkil qilamizmi? Demak, mana shu illatga qarshi birgalikda to'siqlarni bartaraf qilish yo'lini topish kerak. Aytaylikki, mana shu davlat organlarini, ayniqsa shu qonun qabul qiladigan yoki o'zining vakolatli normativ huquqiy hujjat qabul qilishga vakolatli bo'lgan organlar bu narsaga e'tibor berish kerakda, mana shu to'siqlarni bartaraf qilish kerak. Buni tezlashtirish kerak, chunki bu haligi vaqt o'tgan sari bu narsalar borgan sari jiddiylashib, jipslashib boryaptiki, to'siqlar bir-birining ustiga kelib tushyapti. Jamoatchilikning bu harakatdagi, ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashdagi faolligini oshirish va ularga ishonchni oshirishga o'zini imkon bo'lmay qoldi.